Qaraysiz keldi yuqoriga. Qara, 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 Abdul keldi oxir. Qara, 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 Abdul mahkam bo'laver. Keldi oxir Abdul. Alloh! Ana zo'ri. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Abdul polvon kelsin. Bir yutmag'achdi. Roziq polvon o'g'li. Abdul polvonga qarshi bormi? Qarshi olqishlar. Abdul polvon omon bo'lsin. Qorabog'lan. Qorabuloq. Bahrom aka Rustamning Knyaz nomroqlari bilan tashadi. Qorabuloqdan Bahrom aka Rustamning Knyazi bilan Abdul bir avtomobil, bir sarka, bir tuya ko'rpa, bir elektropech, 1 200 000 so'm bugungi to'yimiz oxiri. Omon bo'linglar. Oldingi pulingni, Abdul. Alloh, omon bo'linglar. Qani, ilahoming elda. Yurtda to'ylar bardavom bo'lsin.